Assalomu alaykum, Nasl Chorva kanalining hurmatli obunachilari hamda kanalimizga mehmonlar. Bugun biz Farg'ona viloyati Beshariq tumani Vatan qishlog'ida joylashgan chorva bozoridamiz. Sizlarga hozir qo'y bozoridan baraka bo'lgan qaytgan joylardan yoritib beramiz. Videoga bittadan layk bosib, qo'llab-quvvatlab turinglar, akalar. Aka, bular sotildimi? Qanchadan sotildi? 4 milliondan. Qo'chqorimi? Bitta qo'chqor o'zi. Yo, sog'liq. Ha, sovlig'i bu. Yetib ol faqat. Yetib ol faqat. Mana akalar. Sovliq 4 millionga baraka bo'pti. Tog'a, qancha bo'ldi, tog'a? 5 5. 5 vaqt. Aka, qo'chqormi bu? Biri sog'liq, biri qo'shqor. Biri sovliq, biri qo'chqor. Akalar, jupiga 5 million. Jup. Tog'a, oldingizmi? Qancha bo'ldi ikkalasi? 6. 6 million? Tog'a, ikkalasi 6 million. Qo'chqormi bular? Jupiga 6 million, hurmatli aka-ukalar. 4 million 800 bo'ldi. Ikkalasimi? Ikki. Ikkalasi ham qo'chqormi? Bittasi sovliq. Bittasi so'liq, bittasi qo'chqor. Chiroyli qo'ylar ekan. 4 million 800 a? Barakasini bersin, tog'a. Narxi qancha bo'libdi ekan? Qo'ylar ko'chadi. Zo'r ekan, barakasini bersin. Akalar, Yusufjon o'zam xizmatdaman. Like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Charchamayapsizmi? O'zi yaxshisiz? Ales, rahmat. Indamay o'tirasiz. Aka, sotildimi bu? Yo'q. Sotildimi? Ha, sotildi egasi. Qo'chqori? Tog'a, qancha bo'ldi, tog'a? 5 million qo'chqori? Narxini bilmaysizmi, aka? Ana kelyapti, aytaveradi. Va, Diyorbek, qancha bo'ldi bu? Ha? 6 million 200 ming so'm. Bo'ldi. Barakasini bersin. Akalar, 6 million 200 ming. Ortib kelasanmi? Hammamizga ro'za Ramazon muborak bo'lsin. Qancha bo'ldi ekan, aka? Qaytibdi aka. Narx qancha bo'ldi, aka? Narxi 4 million 700 bo'ldi. 4 million 700. Qo'chqor aka? Zo'r aka, barakasini bersin. Tog'a, qancha bo'ldi, tog'a? Jupi qancha bo'ldi? Elyor aka. Qancha bo'ldi bu? Tog'a, qancha bo'ldi sizniki? 11 3, ikkala qo'chqor. 11 million 300. Zo'r tog'a, barakasini bersin. Qo'shib turing endi. O'tiring. Shu ollaring aka? Qancha bo'ldi? 5 ham qo'chqori? Aka, qaysi tomonga ekan? 5 yarim. Bo'ldi. Tog'a, qancha bo'ldi? Qancha bo'ldi, tog'a? 11 bo'ldi, 11. 11 million ikkalasi. Ikkalasi ham qo'chqormi, tog'a? Bo'g'oz. Ikkalasi ham bo'g'oz. Zo'r. 11 bo'ldi. Akalar, 11 million ikkalasi ham bo'g'oz. Sotildimi, aka bu? Ha, sotildi. Qancha bo'ldi narx? 4 million 700. 4 million 700 qo'chqori? Qo'chqor. Zo'r aka. Yaxshi. Qalay aka, xizmatlar bilan charchamayapsizmi? Qalaysiz? Sentr Beshariq uramiz, Sentr Beshariq. Sotildimi, aka bular? Tarozga bo'ldi. Qanchadan bo'ldi, aka? Taroziga. Homiy uling katta bo'lsin desa, oy olib ketavering, pul ham kerak emas. Gap yo'q. Tushirib qo'ying. Katta narsa ekan. Oling. Taroziga qancha bo'ldi, aka? 80 mingdan 4 kilo скидка. 80 mingdan 4 kilo. Qaysiga? Nima? 200 kilodan oshgandir. 286. 286. Zo'r. Naslli chorva aka. Salomat bo'linglar. Jarangni yoq paydan ketaverasiz. Akalar, mana qo'ylar hali ham davom etyapti bozorga kirishda. Aka, o'zi yaxshimi? Yuzga chiqarib qo'yibdi. Bu yana bizni ham Qancha bo'ldi ekan? Mana tog'amga bitta like bosib qo'yinglar. Olib qo'ying deyapti. Sog' bo'ling. Qancha bo'ldi aka? 5 1 5 2 ikkalasi ham qo'chqormi, so'liqmi? Qo'chqor. Zo'r, barakasini bersin. Bilib turing. Sotildim bular aka. Haydaylar, haydaylar. Hayda. Sotib oldilaringmi aka? Sotildi. Qancha bo'ldi? Bular qancha? Ikkitasi 7 bo'ldi. Ikkitasi 7. Uni qo'chqor 5,5 bo'ldi. Kattasi? Ha, kattasi. Aha. Mana to'xtat Nurmuhammad. Ko'rsat baqa. Akalar, mana shu qo'chqorimiz. Dumbalari ham rosa osilgan. 5,5 million so'm. Barakasini bersin. Ey, gap yo'q. Sog' bo'linglar. Ular qo'ydi. Bo'ldi. Uni beradi bolada bor. Sotildimi aka bu? Qancha bo'ldi? 4 million 150. 4 million 150. Qo'chqor. Akalar, Islomjon akadan yana bir bor munis xizmatini taklif etamiz. Tanga Valini mashinasidan Qo'qongacha bemalol haydaverar ekan. Dokumentlari bor. Mana qo'lda oyog'i shikastlanmas uchun gilamlar solib qo'ygan. Aka, nomeringizni aytib qo'ying. 93lik 444 31 61. 31 61. Qo'qongacha yuraveramiz. Qo'qongacha yuraverar ekan aka. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar akalar. Benzin. Benzinli mashina. Sotildimi aka? Sotildi. 39 qo'chqormi hammasi? Ha, qo'chqor. Qo'chqor. Aka, bular katta bo'ladimi? Akalar, 3 million 900 mingdan qo'zi qo'chqor. Narx qancha bo'ldi? 6 million 550 ming. Ikkalasi qo'chqormi, so'liq ekan. 6 million 550. Aka, qancha bo'ldi? Bu qancha bo'libdi bu tog'a? 10 million. 10 million ikkalasi qo'chqora. Barakasini bersin. Narx qancha bo'ldi ekan? 3,5dan 7. 3,5 dan 7. Qo'chqora? Zo'r. Qancha bo'ldi aka narxi? 5 4. 5 4. 5 million 400 dan qo'chqorlar. Akalar, videoga bittadan like bosib turinglar. Biz sizlarga narx-navoni ko'rsatishda davom etamiz. Narxlar yaxshi bugun. Qanchadan bo'ldi? 5,5. Zo'r. 4 million 500 mingdan. 5,5. Bitta vizit bor Namanganda, To'raqo'rg'onda. Aka, qancha bo'ldi narxi bularni? 5 million. 5 milliondan to'rtalasimi? Bular qo'chqormi, so'liqmi aka? Qanchadan bo'ldi usta? Qo'chqormi bular? Qo'chqor. Akalar. To'rtalasi. 5 million so'mdan. Qancha bo'ldi? 4 million 600 ming mana shu qo'chqorimiz. Yaqubjon aka, qancha bo'ldi axir? 3 900 000. 3 900 000. Boladan ajratilgan uka. Boladan ajratilgan. Bolasidan foydalandik, enasidan ham foydalanyapmiz. Sotamizmi? Yo, oldik buni. O'zigami? 3 900 000 ga. Jamshidga oldik, Jamshidga. Ko'cha. Akam tanigilar bizdan sog' bo'ling. Aka, narx qancha bo'ldi? 20 million jam, hamma beshtasi. Beshtasi 20 million. Oldi ikki kuni narx ko'rsataman. Qancha bo'ldi? Ikkovi 5,5, qo'chqar. Qo'chqar, ikkalasi 5,5. Aka, narx qancha bo'ldi? 11 aka. 11 to'rttalasi. Qo'chqormi hammasi? Chiroyli ekan, barakasini bersin. Akalar, qanchaga oldingiz? 20 mingga yo'l kirasi. Yo'q. Qo'yni narxi qancha bo'libdi? 5 million qo'chqor. Qo'chqor 5 million akalar. Donaga 20 mingga yo'l kira olibdi. Soliq qancha? Tog'a? 5,5. Yana bo'l, ha? Yo'q, mashina bor. Molni ketmas. Qo'y bozordan chiqib, mol bozorga o'tyapti. Necha pul bo'ldi aka? 5,5 bo'ldi aka. 5,5 million. Qo'chqor? Soliq qo'chqor. 5,5 million. Tog'a, qancha bo'ldi? Qo'chqormi bu? Qo'chqormi? 3 700 000. Qo'chqor. Narx qancha bo'ldi aka? 4,5. 4,5. Qo'chqormi? 4 500 000. Sotardim. Qo'chqor olib ketdim. Ha, tog'a. Qancha bo'ldi? 800 ga sotildi ikkala. Ikkalasi 6 800 000 qo'chqor akalar. 3 400 000 dan. Ha, 3 400 000 dan. Qancha bo'ldi aka? 8 200 000. Uchalasi 8 200 000. Qo'chqormi hammasi? Akalar, 8 200 000 uchalasi. Qo'chqorchi. Chiroyli qo'chqorlar. Barakasini bersin. Narx qancha bo'ldi aka? 6,5 ga jupiga qo'chqor. Jupiga 6,5. Qo'chqor ikkalasiga. Tog'a, qancha bo'ldi tog'a? 5 600 000. 5 600 000. Ena bolami bular? Ena bola 5 600 000. Bolasi qo'chqor ekan. Bolasi qo'chqor. Go'rsi emasmi, go'rsi? Do'stlar, sizlarga qo'y bozorini qisqacha narx-navosini yoritdik. Bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xolasa seshanba kuni Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shahidamol bozorida bo'lamiz. Videomizga shu joyda yakun yasaymiz. Akalar, like bosib, qo'llab-quvvatlab, fikringizni kommentariyada qoldirib keting. Rahmat.